Assalomu alaykum, hurmatli bobolar jamoati. Mana biza очередной posilkamiz keldi. Xitoyga заказ qiluvdik, Xitoydan keldi. Bu qaychi bo'lishi kerak. Hozir birgalikda ochib ko'ramiz. Nimaligini, qandayligini, качество sini. Hali ochaylik biz. Жарыкчылык өмүргө кимдер келип кетпеген, жаркыраган ааламга кимдер таазим этпеген, тагдыр жолу. Bor. Ha. Qanday joylarda qanday qilib обрезка qilaveradi. Mana, xudo xohlasa, ostida turib ham qanday qilib, ha. Bu nimasi yaxshi, bunday softlarni olib, bunday qilib tashlab qo'yamiz. Mana. Bu почти 4 metr ekan, ha? Bu yaxshi. Endi mana uzuni bilan solishtirdik. Ozgina metr. Hadi. Hadi. Olti bo'lsa o'xshab qo'yishdi. Yengil. Qandaylar, qani ekstreni. O, mana terilisini olib, mana. Mana. 6 metr o'ta yaxshi ekan. Bu meva uzgani ham zo'r, tushirmaydi. Mevani ham hozir bitta o'zi ko'ramiz. Mana kaltarog'ini qilaylik. Buni mana 4 metr qilsa bo'ladi, 3 metr keraklicha mana. Отметка lari ko'p ekan. Mana. Mana. Mana отметка larni qilib, bu mana ko'chat qilganlarga ulag'ani, o'shalarga ham shox olgani. Shox olgani ulaydiganlarga mana qarang. Mana qilib shox olinadi, ulag'ani. Mana qirqiladi. Qirqilgandan keyin mana shox, mana shu shox ulag'ani. Mana qilib yerga to'xtayveradi. Mana. Bunday qilib o'tadi. Mana. O'rta zakon ne ekan? Mana bittadan yaxshi sonda instrumentlarda qilib olishimiz kerak. Bog'bonlarga mana o'dada anda qirqalvay turgan yerlarga o'sha законный ekan mana. Hurmatli bobolar jamoati, mana arra qo'yib aralashsa bo'ladi ekan mana bu yerga. Mana. Bu yerga arrani qo'yib aralasa ham bo'lar ekan. O cho'ng-cho'ng bo'ldi. 6 metr, 5 metr o'dadagilarda. Video kimga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosamiz, подписаться etamiz. Zo'r ekan. Buni Xitoydan заказ qildik. Ya'ni Xitoydan tovar olib kelayotganlarni любой dan заказ qilsalaring keladi. Bular uncha qiymat ham tushmaydi. Цена si hozir esimda yo'q. Bir ko'ramiz. Esimda yo'q qancha. Bu 15 kunmi buni yengilligi yengil ama. Mana shu ekovi arralari bilan 3 kilo 800 chiqdi. Упаковка si bilan. Demak, примерно mana 2 kilo bo'lsa, mana 1 kilo 800. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ishlaringizga iyilik, ko'tinglarga Alloh baraka bersin. Video yoqqan bo'lsa, like'dan bosamiz, подписка etmaganda подписаться etib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.